Доставка mizni narxi 4,5 million edi. 3 million 400 ming so'm taxlab berdik, xudo. Zo'r narxda 5 to'y komplektlarimizni taxladik bugun, подписчик lar. Videoni ko'rib bir-bir like bosib qo'yasizlar, novlarkini tushuntirib o'tamiz. Ketdik esa. Bu доставка mizni narxi 4,5 million edi. 3 million 400 ming so'm taxlab berdik, xudo xolasa. Magazin Alikins, bemalol sizlar kelsangizlar ham доставка lari, bonuslari bilan bemalol qilib beramiz. Bizani YouTube'da ko'radigan подписчик larimiz Instagramda, TikTokda, YouTube'da hamma kanalda bormiz. Şöyle pastda описание da vajlarni yozdirib qoldiramiz. Bemalol o'tib ko'rib chiqsangizlar bo'ladi. Endi 3 million 400 lik komplektimizga keladigan bo'lsak, bir qator ko'rsataman aynan. 3 million 400 lik komplektimizning ichine 2 eshikli мытьевой shkafimiz, bo'ylari baland, enlari ham enli, zo'r narsa. Ходунок imiz, damir ходунок. Teylari damir, eldini muzikalari bor, uzayadi, kichayadi. Zo'r narsa, olsangizlar tavsiya qilamiz. Зайчик набор imiz, зайчик набор imiz ichida hamma narsasi komplekt bo'ladi. Yuvintiradigan, o'tiradigan горшок inacha bor. Коляска miz, коляска mizga keladigan bo'lsak, balonlari подшипник li, damir ruchkasi o'tib qaytadi, yig'iladi kichkina bo'lib. So'mka, hamma narsasi chiqadi ichida. Shezlongimiz, shezlongni ham tavsiya etamiz olishlaringizni. Shezlong eng kerak narsalardan biri. Hozir bola toza tug'ilgandan bemalol solib ishlatsangizlar bo'ladi. Balonlari bo'ladi, oldinda muzikalari bor. 1 yosh, 1,5 yoshgacha bo'lgan bolalarni bemalol ko'taradi. O'yinchoqlar ham bu oldinda. Сидушка miz, сидушка mizga keladigan bo'lsak, o'tiradigan yumshoq narsa. Endi ko'p сидушка mizni ko'p klientlarimiz заказ etib, iltimos etib oldirib o'tiradilar. Agar sizlarga kimdir shu vajlardan kerak bo'lsa, skrinshot etib bizlarga Telegramdan yozsangizlar, доставка qilib berib bilamiz. Доставка miz faqat Xorazm viloyati bilan Qoraqalpoqgacha bor hozircha. Keyin elektronli belanchakimiz, elektronli belanchakimiz 3 xil narsa bo'ladi. Beshik, belanchak, манеж bo'ladi. Shu durishında bolani solasizlar, chayqaladi, pulti, hamma narsasi bo'ladi. Keyin манеж etib ishlatsangizlar ham bo'ladi. Teyinda замок i bor, ochasizlar, манеж bo'lib cho'nqirlashadi. Спальный laringizni yonidan qo'shib bemalol ishlatsangizlar bo'ladi. Ichida matras, hamma narsasi komplekt. Общий narxina keladigan bo'lsak, 3 million 400 ming so'm shunda. Agar sizlar ham shunday vazlar kerak bo'lsa, доставка si, bonusi, подарка lari bilan qilib beramiz. Manzilni tushuntiramiz. Endi manzilimiz bunda Sum taraf avtobus стоянка, bu yerda med kollej. Bu yoqda gipermarketina, gipermarket tarafdan kelsangizlar, bu yerda tunnel bor. Shu yerdan kelsangizlar birinchi blok, ikkinchi etaj. Shu o'rtadan kirib kelib chapga chiqasizlar, ikkinchi etajda bo'lamiz. Agar bilmasangizlar, shu yerda nomer qo'yaman, bemalol telefon etinglar. Обязательно доставка lari, подарка lari, bonuslarni qilib beramiz. Arzon narxlarda sifatli narsalarni taklif etamiz. Bemalol kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Постоянный videolarni qo'yib boramiz. Hammangizga rahmat.